Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Moskva, Podmoskva, Ryazan, Penza, Samara, Orenburg shaharlardan odam pochta olamiz. Mashinamiz Lacetti. Bagajga yuk olmaymiz deb прицеп oldik. Bagajga faqat shu passajirlar sumkasini aylab qo'yamiz xolos. Yengil mazza qilib holi ketishlargacha. 22 fevral kuni yo'lga chiqamiz Moskvadan Domodedovo metrodan. Pochtalarimizni olib kelaverasizlar. Pochtalar ko'proq bo'lsa, aytsalar ham borib manzillaringni olib kelamiz. Xizmatimiz manzildan manzilgacha. Murojaat uchun telefonlarni pastda qoldirib ketamiz. Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Moskva, Podmoskva, Ryazan, Penza, Samara, Orenburg shaharlardan odam pochta olamiz. Mashinamiz Lacetti. Bagajga yuk olmaymiz deb прицеп oldik. Bagajga faqat shu passajirlar sumkasini aylab qo'yamiz xolos. Yengil mazza qilib holi ketishlargacha. 22 fevral kuni yo'lga chiqamiz Moskvadan Domodedovo metrodan. Pochtalarimizni olib kelaverasizlar. Pochtalar ko'proq bo'lsa, aytsalar ham borib manzillaringni olib kelamiz. Xizmatimiz manzildan manzilgacha. Murojaat uchun telefonlarni pastda qoldirib ketamiz.